Yorgun bo'g'idim, hajviy she'r. Mat Musaning butog'i. Mat Musa qo'y sotgani shaharga kelib qoldi. Qaytishda bitta qo'yning puliga tutov oldi. Uyga kelgach yurakka bog'ladi-yu otini sog'sig'ma yurakka chaqirdi xotinni. Mana xotin, ko'rib qo'y, manovni dutor deydi. Manov bog'chani parda, manov ipini tor deydi. Manov ko'q buxorak, ya'ni eshak bo'ladi. Shaharligini bunday bunday qilib chaldi. Mashoqlar qidirishni tashlasin. Kerak.